Assalomu alaykum aziz muxlislar. Dilfuza xonim, Rahimova tashrif buyurdilar. Bu yaxshilik yuzi hech qachon unutmayman desam. Kelinglarni tabiiy gaplashaylik. O'g'ling javob bering, qo'rqmay yo'q. Qayoqda to'y qildi? Mana buni aytmadim, ya mana aytmadim. Iste'dodli rejissyor Abdulatif Haydarov. Ssenariy yozadigan mutaxassis deyarli yo'q desam bo'ladi. Milliy urf-odatlarimizdan qaysi birlari mana shu multfilmga kiritilmoqda? Har bir odatlarimizni mana shu kichkina 3-4 daqiqani ichida tushuntirish. Bizning multfilmlarimizni faqat qahramon bilan yurib ketadi.